Ha, kuyov bola, o'ylaganingizdek bo'lmayapti-ya. Uyga kelganingizda shirin taomlar, ha, go'zal ko'rinishlar, hani Instagramda o'ynab kutib oladigan yor, ha? Nega? Kelinposhsha, sizdachi? Ha? O'ylaganingiz haqiqatda bo'lmayapti. Tog' toshga olib chiqib belingizdan bo'ylab, rezinkali arqonlardan sakratadigan er qani? O'sha Instagramdagi hammasi plyus hayotni beradigan er qani? Qarang, Instagramda eriga shunaqa narsalar, ayoliga shunaqa narsalar bor. Nega sizlarda yo'q? Bilasizmi, haqiqat nimada? Ilgarilari Instagram yo'q paytida shunaqa narsalarni orzu havas qilinsa, "Bular faqat kinoda bo'ladi" deyishadi. Endi bular faqat Instagramda bo'ladi. Hayot chuqur, baland, chuqur, baland. Bundan boshqasi bo'lmaydi. Shuning uchun rozi bo'lamiz. Hammasi joyida. Sizda ham, boshqalarda ham, shunchaki o'sha narsalar kinolarda bo'ladi. Tushundingizmi?